Assalomu alaykum do'stlar, barchaga xayrli tong. Hammalaringizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyibona yana men do'stlar. Bugun o'yinimiz Bitwinner proyektida balansimizda 45 ming rubl. Har doimgidek men o'zim sevimli Scratch kartamga yuguraman. Bu vaqtda sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, kommentariy qoldirishda davom etinglar do'stlar. Boshlanishiga 1000 rubldan boshlayman. Cho'zilib o'tirma, o'ylaymanki, chiroyli zanos olarmiz. Bugun mana Bitwinner proyektida qachondan beri o'ynaganim yo'q. Anchadan beri dam olib yotibdi. $2. Boshqa ishtima yo'q hozircha. X2 X8 juda ham chiroyli. Sunduqchalarda qo'yib bersam bo'lmas. X15 voy, skrin qilolmay qoldim. Xullas so'zim ham gapim ham topolmay qoldim. Do'stlar, o'ynayotgan proyektim Bitwinner proyekti. Registratsiyadan o'tish uchun silkani kommentariyada qoldiraman. Shuningdek, Telegram kanallarimizni ham kommentariyada qoldiraman manzilini. Bemalol o'tib biz bilan birgalikda yakkalik stavkalarda foydaga chiqib olishlaring mumkin do'stlar. Registratsiyadan o'tayotgan vaqtinglarda AkulaBet promokodlari bilan kirib 100% bonuslarga ega bo'lib olishlaring mumkin hamda qo'shimcha spinlarga. Tak, bo'ldimi? To'xtadimi yutuqlar? Zanoslar to'xtadimi deyapman. Scratch kart. Tak, 2 hozircha. Shu karablik chiqib bersa nima bo'lardi-ki? Hech bo'lmasa 100 ming qilmasak bo'lmaydi. Tak. Hozircha ishtima yo'q. 2000 dan yaqinlar endi. Yana yaqin. Chiroyli zanos bergan sunduqchalar. Tak, yana X15 xullas. Tak, 500 rubldan. Hozir mana shu 6000 rublda o'ynayman. Agar zanos bo'lmasa to'xtataman. Hozir 45 mingdan juda ham chiroyli ko'tardim. Menga mana shu ham yetadi. Azartga berilib, azartda qancha pullarni to'qin chiqarib tashladim. Shuning uchun azartga berilmasi kerak endi. Tak, yo'q ishdimi? X2 X6 100 ming ko'rasammikin? $4. Yana bitta 15 chiqib bersang, X8 moneta. Ozgina qoldi. Qani bitta kuchanaylik. Bitta kuchani endi Scratch kart. 100 ming qilib ber. Ayshaniki X6. Ozgina qoldi voy. Bitta pushka qo'yganingda zo'r bo'lardi. 100 ming qilib qo'y endi. Yo'q, yana ishdimi? X4 boy ozgina qolyapti, yetkazmayapti. O'lgur qani kirib yo'q, karablik ham chiqmadi. X2 yo'q, yana ishdimi? Tak, 90 minggacha 1000 rubldan qani yettirmadi. Yana chiq. Tak, X6 zanos beryapti. Qayga to'xtaysan endi? O'la, ko'zing to'sa ham ko'zing to'ymaydi. Tak, yo'q, yana ishdimi? Hozir 100 mingda to'xtatamiz agar bermasa. X2 yo'q. Yana yo'q. Yana X2. Bo'ldi do'stlar, men mana shu joyda to'xtayman. 2 barobarga ko'tardim balansda. Hammalarga omad tilab qolaman. Oila oldirmanglar, tagida qoldirmanglar. Menga o'xshab to'p o'ynamanglar. Yetkazib qo'yishlaring hech gap emas. Bu narsani juda ko'p ko'rgansizlar videolarimda. Necha marta yeb qo'yganman. Kelgusi videolarda ko'rishgunimizcha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar deb qolaman do'stlar.